muhtaram ahli islom aziz mo'min musulmonlar bugun nihoyatda muhim mavzu yuborganlar bu mavzuni yuborgan ulamoni ollohim dunyo va oxiratini obod etkin. mavzu ahli sunna val jamoa va moturudiy e'tiqodi haqida bo'ladi ahli sunna val jamoa va imom mansur al moturudiy hazratlarini aqoidlari haqida bo'ladi yani, gap endi abu mansur al moturudiy hazratlari haqida ikki og'iz so'z bu zot bobarakotni no to'la ismlari muhammad ibni muhammad ibn mahmud abul mansur al moturudiy hazratlaridirlar muhammad ibn muhammad ibn mahmud abul mansur al moturudiy bu zot bobarakot sakkiz yuz yetmishinchi yilda tug'ilgan ekanlar manau melodiy hisob bilan to'qqiz yuz qirq to'rtinchi yilda vafot bo'lgan ekanlar sakkiz yuz yetmish to'qqiz yuz qirq to'rt e'tibor bering sakkiz 870. yuz yetmish sakkiz yuz yetmishda nima bo'lgan hazrat buxoriy olamdan o'tganlar imom al buxoriy hazrat olamdan o'tganlar bu taqdirini qarang qiziqligini hazrat olamdan o'tgan joylarida hammamiz bilamiz chelak har hartang qishlog'i bir o'n besh yigirma kilometr narida shunday samarqandga hozir ham turibdi u joylar samarqandga kiraverishda bitta ko'prik bor o'sha ko'prikni o'ng chap tomonini motrit mahallasi ikkita nomdan kelib chiqqan deydi arabcha ma nima xohlaysan degan so'z ikkinchisi motrit uni ma'nosini bilmadik mana shu ikkovidan bittasi ana shu mahallada sakkiz yuz yetmishinchi yilda tug'ilgan ekanlar bu zoti bo barokotni butun yer yuzida musahihu aqoidil muslimin aqoidil muslimin deydi bu odam islom aqidasini tuzatguvchisi degan laqabni olganlar bu odam islom aqoidini musulmonlarni e'tiqodini tuzatib qo'yadigan odam degan laqabni olganlar mana shu hazrat <laughs> haqida gap bo'ladi muhtaram azizlar aqida e'tiqod masalasi dinimizning tayanch ustunlari hisoblanadi eng birinchi narsa aqoid eng birinchi narsa nima qilaylik mana dinni qabul qildi bir odam la illaha illalloh muhammadu rasululloh dedi tahorat <laughs> oldi namoz nima qilish kerak birinchi aqoid o'qish kerak aqida o'qish kerak ibodatlarimiz xayrlik amallarimizning alloh huzurida qabul bo'lishi aynan e'tiqodimizni to'g'riligiga bog'liqdir mana shu e'tiqodimiz hal qiladi ibodatimizni qabul bo'lishi bo'lmasligini hazrati ulug'lar aytadilar azizlar aytadilar aqida bilmag'on shaytona şey eldir agar ming yil toat qilsa yeldir ming yil toat qilsa bekordir deb ma'no yo'qdir uni mazmun yo'qdir toatida mazmun bo'lmagan ma'no bo'lmaganni alloh tabarakua va taolo qabul qilmas ekan shuning uchun yel deb deogan shamolga o'xshagan narsa degan shu sababli ulamolar aqida ilmiga jiddiy e'tibor qaratib uning har bir masalasini sharhlab berishga harakat qilganlar har bitta qatorini sharhlaganlar mana shuga bitta misol aytib o'tamiz hozir qarang imom abu mansur al moturudiy hazratlarini tavhid kitoblaridan bu odam ho oh, kitobi tavhid tavilat ahli sunna yana o yana bir qancha qaromitalarga e, raddiya degan kitoblari bor al jadal degan asarlari bor jadal endi bu odamni shunaqa bir nozik shunaqa bir ulug' odam ekanki hozir mana tushunamiz gaplaridan bismillahi rohmanir rohim hazrati abul mansur al moturudiy hazratlarini tavhid kitoblaridan bitta misol keltiryapmiz birinchi qatoridan birinchi masala dinni ma'rifat bilan bil, ma'rifat bilan ilm bilan bilishni vojibligi unga taqliddan ergashlikning botilligi haqida dinga taqliddan ergashlikning botilligi bekorligi haqida dinni ahkomlarini bilishlik vojibligi va uni ortidan dinni qabul qilishlikni vojibligi haqida bu oh. bunday qarab tursangiz op oh, taqlid bilan iymon keltirish taqlid bilan iymon keltirish nega musulmonsan desa alhamdulillah musulmonman sen musulmon alhamdulillah musulmonman inshaalloh so'zini ishlatib bo'lmaydi nega musulmonsan desa ha otam onam musulmon bo'lgandan keyin men ham musulmonmanda deydi shuni otini taqlid deydi birovni musulmon bo'lgani uchun musulmon emasmiz birodarlar olloh taboraku va taolo bizga nasib etgani uchun birinchidan bu taqlidda juda gap ko'p aynan shu mana shu joyi kerak hozir bizga shu joyi zarur musulmon taqliddan musulmon emas u rostman musulmon u ma'lumki dunyodagi musulmonlarning aksariyati jumladan o'rta osiyo musulmonlari va bizning yurtdoshlar ham qur'on va hadisni aqidaviy masalalarni tushunishda alu sunna val jamoaning moturudiy aqidasi va Hanafi mazhabidamiz alhamdulillah mana shu bizning mintaqalar mana bu yog'i afg'oniston balx deydi buyog'i eron iroq mana shu tomonlar hammasi Abu mansur al moturudiy hazratlarini aqoidlarida yuradi hammamiz ahli sunna val jamoa arabcha ibora bo'lib sunnat va hadisga amal qiluvchi jamoatga ergashuvchi kishilar degan ma'noni anglatadi ahli sunna val jamoa degani jamoatni nomidir ahli sunna va jamoa degani hazrati payg'ambarimiz rasuli akram sallallohu alayhi vasallamga va sahobalarga ergashgan qavmni otiga aytar ekan ahli sunna val jamoa der ekan ali sunna va jamoa kim deilsa ular payg'ambarimiz sollalohu alayhi va sallam ilmda peshvoz sahobai kiromlar chahor yorlar ya'ni abu bakr siddiq Hazrat umar al Faruq, Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu zin nurayn ali al murtada roziyallohu anhum va tobiinlarning tutgan yo'llarini mahkam ushlaganlardir deb javob berdilar mana shu to'rt ulug' chahori yor hazrati payg'ambarimiz rasuli akram sallallohu alayhi vasallam to'rtta ulug' chahor yor va buyuk ilmli faqih faqih degani dinni mustahkam tushunadigan degani mana shu dinni chuqur tushunadigan mustahkam tushunadigan sahobalarga ergashgan zotlarni jamoalarni otini ahli sunna deyilar ekan e'tibor bersangiz mana shu hazrati al buxoriyda hazrati muslimda hazrati imom abu asoatda madida yana bir qancha muhaddis zotlarda sahobalarni gapi kelib qolgan hadislarda e'tibor bersangiz ana bitta misol hazrat al buxoriyni al adab al mufrat asarlari sahobani so'zi bilan boshlanadi abdulloy ibn umarni so'zlari bilan boshlanadi da hadis degani payg'ambarimiz so'zi degani emasmi birodarlar abdulloh ibn umarni so'zlari hadisda keltirilishini sababi bor chunki abdulloh ibn umar roziyallohu anhu payg'ambarimizni so'zlaridan ozginaga ham chiqmaganlar ozginagayam u yoqqa bu yoqqa chiqmagan bular nimaniki hazrati rasulullohdan ko'rgan bo'lsalar shuni qilgan yuz foiz qilgan bularni gap so'zi ham payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hamma ishlariga monand bo'lgan shuning uchun bularni so'zlari hadisda keltiriladi aynan bu zotlarni yo'lini biz ham olamiz hammamiz olamiz shuning uchun ahli sunna va jamoa deydi manbalarga qaraganda ahli sunna va jamoa atamasi islomning dastlabki davrlarida mashhur bo'lmagan unaqa gap bo'lmagan sahobalarni davrida ahli sunna va jamoa degan gaplar bo'lmagan sahobiyni davrida bo'lmagan tobeinni davrida ham bo'lmagan keyinroq kelib chiqdi yep bu qolgan firqalar kuchayib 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 borgandan keyin ana bu yoqda ahli sunna va jamoa ilm ahli ana shunaqa bir nomlar yuzaga keldi balki o'zlarini turli nomlar bilan atashgan abalki o'zlarini turli nomlar bilan atagan adashgan firqalar ko'paya boshlagach ahli sunna va jamoa atamasi yuzaga chiqdi bu nomni kelib chiqishiga o'sha firqalarni ko'payishi sabab bo'lgan ekan birodarlar so'zni bu yoqqa burmoqchi emasman lekin misol tariqasida aytaman payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni ko'rib iymon keltirgan zotlar fitnada endi bu fitna shunaqa şun, bo'ladi fitna bo'lsa yomon bo'ladi payg'ambarimizni ko'rgan zotlar shunaqa fitnaga uchraganlari bo'lganki ikkinchi bir payg'ambarimizni ko'rgan zotlarga qilich ko'tarishga to'g'ri kelib qolgan tarixda shunaqa narsalar bor uni gapirishdan aytishdan ham qo'rqamiz vo birodarlar hadislarda shunaqa mazmun bor bir odamni yaxshiligini ko'rsang unga albatta havas bilan niyat et alloh toboraku va taolo o'sha holatga seni yetkazmasada de yaqinlashtiradi dedilar endi bir yomon holatni ko'rsang olloh taboraku va taolodan istioza aytgin panoh so'ragin sen og'zingna olganing uchun o'shanaqa bo'lib qolmasang ham yaqinlashib qolasan degan ekanlar yomon gaplarni o'qishdan odam o'zini tutish kerak yomon ishlarni mana shu hazrat payg'ambarimizni zamonlaridan keyin bo'lgan fitnalarni atrofidagi gap so'zlar yaxshi gaplar emas bular yaxshi ma'lumotlar emas nima qilaylik shunaqa voqea bo'lgan ekan birodarlar ahli sunna va jamoani kelib chiqishini sababi shu boshqa firqalar kuchayib boshqa firqalar ko'payib ketgandan keyin mana shu jamoa yuzaga kelib qoldi bu borada payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ummatlarni yetmish uch firqaga bo'linib ketishlarini bildirganlar payg'ambarimiz o'zlari hayotiy paytlarida aytganlar bu holatni shunaqa bo'ladi deb mana hozir eshitamiz shu hadisni افترقت اليهود افترقت اليهود على إحدى وسبعين فرقة فواحدة في الجنة وسبعون في النار وافترقت النصارى على اثنتين وسبعين فرقة فإحدى وسبعون في النار وواحدة في الجنة وَالَّذِي نَفْسُ مُحَمَّدٍ بِهَدِهِ لَتَفْتَرِقَنَّ أُمَّتِي عَلَى ثَلَاثٍ وَسَبِعِينَ فِرْقَةً وَاحِدَةٌ فِي الْجَنَّةِ و وَسَبْعُونَ فِي الْنَّارِ قِيلَ يَا رَسُولَ اللَّهِ مَنْهُمْ قَالَ الْجَمَاعَةُ يكين سمعنا وأصحابي hazrat payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom marhamat etadilar yahudiylar yetmish bir firqaga ajrab ketdilar ollohni taqdiri ekan hazrati muso alayhisalotu vassalomga musaviylar ham deydi bularni Musa muso alayhissalotu vassalomga ergashganlar yetmish bir firqa bo'lib ketgan ekan shulardan bittasi to'g'ri yo'lda ekan jannatga kirar ekan shular shuni aytdilar e'lon qildilar nisroniylar esa yetmish ikki firqaga bo'linib ketdilar ulardan faqat bittasi najot topib jannatga kiradi yetmish bittasi qolgani dovzaxda da dedilar meni ummatim yetmish uch firqaga bo'linadi dedilar ulardan ko'paganmiz firqamiz firqamizniki shulardan bittasi najot topib jannatga kiradi qolgan hammasi dovzaxda dedilar daxshat gap <laughs> hayron qolasiz sahobalar qo'rqib ketdi bundan yo rasululloh ular kim ular o'sha jannatga kiradigani kim qaysi biri najot topadi bu yerda bitta varianti keltirilgan bitta uslubi keltirilgan ahli sunna val jamoada turganidir debdilar ikkinchi bir hadisda ashabi, men yo'l meni yo'limda yurgan sahobalarimni yo'lida yurganlar o'shalar najot topadi qolgani do'zaxda g'alati g'alati ishlar qilyaptiyu o'zini musulmonchilik davosi bor g'alati g'alati ishlar qiladi hech musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi ey birodarlar hushyor turaylik ulamolarimiz hadisdagi jamoatdan murod ahli sunna va jamoa yo'nalishi nazarda tutilgan deganlar o'sha bitta najot topadigan jamoat ahli sunna va jamoadir deganlar ushbu hadisi sharifda faqat bitta jamoa to'g'ri yo'ldan og'ishmasdan najot topishlari xabari berilgan bu jamoaning qanday sifatda bo'lishi haqida boshqa bir hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shundoq deydilar

ma'nosi sharhi shunaqa bir paytlar bo'ldi g'alati g'alati ishlar bo'ldi alhamdulilloh isloh bo'lib qoldi ancha yangi ibodatga kirgan dinimizni endi tushunayotgan bir insonlar hayron bo'lishadi namozda birov bunaqa qilib o'qiyapti birov bunaqa qilib o'qiyapti ba'zi odam unaqa deydi ba'zi odam bunaqa deydi ixtilof ixtilof degani har xillik degani payg'ambarimiz aytadilar meni ummatim zalolatni ustida jam bo'lmaydi ya'ni mani ummatimni ko'pchiligi zalolatga ketmaydi siz ixtilofni ko'rsangiz ko'pchilik tomonda turing agar shunaqa ixtiloflar ko'payib ketaversa sen ko'pchilik tomonni tanlagin o'shalar adashmaydi degani ekan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yo'nalishni aytib ketgan ekanlar ixtilofga uchraversang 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 ko'pchilik tomonda turgin meni ummatim ko'pchiligi zalolatga ketmaydi ya'ni savodil azam deb aytdilar ushbu hadisdagi savodil azam kalimasi ulkan jamoa ma'nosida ma'nosiga to'g'ri keladi ulamolarimiz ulkan jamoadan murod ahli sunna va jamoa yo'nalishidir deganlar yani ana shu ulkan jamoa deganlari rasulullohni ahli sunna va jamoadir deb tail etganlar darhaqiqat ahli sunna va jamoa islom tarixini barcha davrlarida musulmonlarning katta qismini tashkil etgan haqiqatda ahli sunna va jamoa doim eng musulmonlarni ko'pchiligini tashkil etgan hozir ham shunaqa shiyalar hop, bir qanchasi bor endi uni sanog'ini ham hech kim bilmaydi anig'ini lekin baribir ko'pchilik alhamdulillah ahli sunna val jamoa ko'pchilik ahli sunna val jamoa alhamdulillah shunaqa bo'lib kelgan vatandoshimiz ab, ab, abu qosim hakim samarqandiy rahmatulloh alayhi imom mansur al moturudiy hazratlarini shogirdlari o'zlarini savodil azom kitoblarida ahli sunna va jamoaga mansub bo'lgan kishilarning oltmish ikkita xislatlarini bayon qilganlar qarang o'sha işte, savodil azom deb payg'ambarimiz rasuli akram sollallohu alayhi vasallam muborak tillariga olgan jamoani 62 ikkita belgisini aytgan ekanlar 62 ikkita qilig'i bor bularni 62 ikkita sifati bor deb sifatlari u kim qanaqa o'ladi u savodil avdom bu peshanasiga yozib uolmasa kerak savodil avdomman deb yo bir ko'kragiga nishon qilib uromasa kerak uni sifati bor ekan ko'rinishlari bor ekan shuni yozgan ekanlar aytadilar birinchisi musulmon kishi modomiki qilgan gunohini halol sanamas ekan e'tibor bering musulmon kishi modomiki qilgan gunohini halol sanamas ekan uni kofirga hukm qilmaslik ana birinchi birinchisi bir odam gunoh qilsa gunohkor deyiladi katta gunoh qilibdi deydi olloh undan asrasin deyiladi demak buni yo'li shunaqa bo'lar ekanki endi bu kerak zarur narsa emas bir ilm uchun ma'rifat uchun aytyapmiz bu gaplarni o'zi umuman birovni tekshirib yurish yaxshi emas o'zi ja bilgisi kelib ketayotgan bo'lsa bir gunoh egasini mana shu qilayotgan ishingiz nimada u mana shu e endi bu harom man o'zi yomon odamman shu harom ish qilyapman desa o'sha musulmon gunohkor musulmon xudo ko'rsatmasin bu halol deb qolsa shu qilayotgan ishim to'g'ri deb qolsa u dindan chiqib qoladi u dindan chiqib qoladi xudo undan asrasin halolni harom deb bo'lmaydi teskarisini ham aytib bo'lmaydi haromni halol deb ham bo'lmaydi ikkinchisi nohaq ravishda birorta musulmonga qarshi qurol ko'tarmaslik nohaq ravishda birorta musulmonga qurol ko'tarmaslik ey birodarlar suriyada hazil ish bo'ldimi suriyada iroqdachi libiyadachi bizda ham qilmoqchi bo'ldikku shunaqa ishlarni qo'yib bersa ham bizda undan ham battar bo'lishi mumkin edi undan Alloh asrasin xudo o'zi saqlab qoldi musulmon musulmonga ha kelib qoldi o'rni ana endi aytaylik shuni Ana orqaga tig'ib qo'yish haqida so'rashuvdi bir kantopka der ekan sartaroshlar ustalar akantobka manau sochni tugash qismini qirish haqida musulmonni bo'yniga mus deydi arab tilida mus nima bo'ladi mus ustara birodarlar hadislarda kelganki musulmon musulmonni so'kishi katta gunohdir qo'l ko'tarishi yoki qurol ko'tarishi kufrdir deyilgan so'zsiz musulmonga qo'l ko'tarsa musulmonga qurol ko'tarsa dindan chiqib ketar ekan iymondan chiqib ketar ekan xudo undan asrasin endi bu yerda bitta joyi bor qo'l ko'tarish o'sha yomon ma'noda yoki musulmonga qurol ko'tarishni shakli ham yaxshi emas shakli bittasi mana oddiysini aytamiz anai kabob yeyayotganda sihhi mana unaqa tortadi unaqa qilib tish bilan birinchidan tishingni emalini ko'chiradi bu xatarlik bu olloh bergan salomat tishni mayib qilasan ikkinchidan yoningda agar musulmon o'tirgan bo'lsa ko'z ko'ziga kirib ketishi mumkin eng uchinchidan yomoni uni sixi uchi o'tkir bo'ladi u musulmonga o'qtalib turgan bo'lasan chap tomoningdagi musulmonga yoki o'ng tomoningdagi musulmonga shuning uchun makruh degan o'sha to'pkani to'pkani o'sha piskada ham qirib olsa bo'ladi bunday bunday qilib yoki o'zini maxsus apparatlari bor lekin musni qo'ysang mus degani ustara degani ustara ilgari ham ustara deyilgan endi hozir lezba qo'yadigan bo'lib ketibdi uni chaxlab qilinardi u qilichni kichkinasi u pichoqni kichkinasi shuni musulmonni gardaniga qo'yish makruh ekan ikkinchi tomonni eshiting bu doktorlar shu tabobat olimlarni fikri mana shu miyani o'rganadigan odamni bosh miyasini nerv faoliyatini o'rganadigan mutaxassislarni fikri kitobdagi gaplar odamni bo'ynida shunaqa tomirlar shunaqa bir nerv tolalari borki ozgina ta'siri bilan odam palajga yo'liqib qolishi mumkin deydi hech qayr ishlamay qolar ekan xudo aslasin shunaqa bir maxsus tomirlar o'tgan ekan muhim tomirlar o'tgan ekan u musni ustarani musulmonni bo'yniga qo'yish ko'p tomonlama xatarlik shuni qilmagan ma'qul ana o'rni kelib qoldi ahli sunna va jamoaning yana belgilaridan bittasi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning shafoatlarini haq deb bilish ahli sunna va jamoaning yana asosiy belgilaridan avliyolarni karomatlarini inkor etmaslik avliyolar haqdirlar karomatlari haqdir haktur. avliyolar haqdirlar karomatlar kim avliyo kim ollohni buyrug'ini qilgan avliyo allohimni qaytarig'idan qaytgan avliyo to'g'ri yurib to'g'ri turgan avliyo eshitamiz i̇şte g'alati g'alati odamlar g'alati g'alati ishlarni qilar ekan unga bir qanchasi murit bo'lapti qanaqa u birodarlar dinimizni muayyan o'zini qonun qoidalari bor hazrati valiylarni o'zini sifatlari bor u duch kelgan odamni pir tutmaydi pirda to'rtta shart bo'ladi hozir u masala emas hozir u tomonda emas gap shuning uchunu tomon lekin biz aytamizki ahli sunna va jamoada avliyolar haqdurlar karomatlari haqdir karomat karomat degani sababiga bog'lanma sababiga bog'langan ishni besabab qilishni otini karomat deydi sababga bog'langan ishni besabab qilish sababga bog'langan ish masalan tomdan narvonni sababidan tushamiz yoki tomga narvonni sababidan chiqamiz narvonsiz chiqib qolishni otini karomat deydi narvonsiz tushib olishni otini karomat deydi u sababni qilmasdan qilyapti buni ha uning ko'rinishlari ham bor sababni qilmasdan maqsadga erishgan ya'ni karomat g'ayri oddiy narsani ko'rsatgan payg'ambarda ko'rinsa mo'jiza deb atalar ekan payg'ambarlar qilsa bu ishni mo'jiza deb atalar ekan olimlar ulamolar qilsa bu ishni karomat deb atar ekan uni valiy deb atar ekan oddiy mo'min musulmon ilmi yo'q bir oddiy bir dehqon bir oddiy bir odamda bo'lsa bu ish uni otini al maunat der ekan allohni yordami degani shunaqa odamlarni ko'rish nasib qilib qolgan shunaqa olloh maunat bergan odamlarni ko'rish nasib qilib qolgan to'rtinchisi bor kofirda ko'rinsachi u ish kofirda g'alati g'alati ishlar qilyaptiku bular uchib ketayotganlari bor havoda uchib yurganlari haligi e, yerni tortish kuchini yengib shunaqa bir holatlari bor uchi u xuddi shu savolni hazrati bahovaddin nashbanpirlarimizga berishgan ekan qadim darveshlar bo'lishar ekan darveshlar yurt yurgan olam kezgan odamlar ekan bir kuni shunaqa savol berisdi hazrat mo'g'ollarni ko'rdik uchyapti bular deb qolishdi mo'g'ollar degani manau hindistonni tomonda ham bor u xitoy tomonda tibbet tog'larida mug'ollar deydi demak o'sha o'zini dinini mahkam ushlaganlar bular shunaqa nafsini tarbiyalar ekanki oxiri yerdan ko'tarilishga o'tar ekan tahsir ko'rdik bular uchyapti hazrati bahovadin nabampirlarimiz aytarmishlar javobini qarang pashsha yeah. ham uchadi debdilar odamni uchishidan ko'ra pashshani uchishi ajabtovurroq odamni mukammal narsa u odamni qo'lidan nima kelishi hali odamzodga ma'lum emas odamni qanaqa iqtidori borligi hech kimga ma'lum emas agar ularda ko'rinsa hech gapemas ekan va <laughs> yana aytyaptilarki ahli sunna va jamoaning belgilaridan olloh tabark va taologa makon isbot qilmaslik ana shunisini eshiting ana endi makon isbot qilmaslik olloh qayerda de, degan savolni makruh degan ulamo olloh qayerda shunaqa savolni berishni o'zi odobsizlik degan bular olloh taborak va taolo osmonda desa iya osmon o'zi maxluqku olloh taborak va taolo maxluqini ichidami shunaqa gaplar endi oxiri oxiri o'zi ham zerikib ketadi gapidan o'zi ham Uziyem... shunaqa holat ham bo'ldi o'zing ham zerikib ketdinga dedim o'zing ham qiynalib ketdinglar qo'y o'zingga ham yo'q buni savobi menga ham yo'q xuddi shu savolni shayx habibulloh hazratlariga berishgan ekan shayx habibulloh hazratlari degani hazrati eshon sofollayorni pirlari ustozlari bu odam buxoroda maqom tutganlar shu odamni sinamoq uchun bitta savol berishibdi mana sizni odamlar ulug' deyishyapti shayx deyishyapti avliyo deyishyapti sizga savol bor nima savol olloh qayerda debdi shu de. suhbatni o'rtasida shu suhbatni ichida shoh ham shohni oldida bo'layotgan suhbat bu shunda hazrat shayxdan shunaqa javob bo'lgan ekanlar agar buni bilmasdan so'rayotgan bo'lsang bu savolni bilmasdan aqling yetmay so'rayotgan bo'lsang alloh tabaraku va taolo har joydadir agar bilib so'rayotgan bo'lsang o'zing ham munofiqsan munofiqni ichida o'tiribsan degan ekanlar e bunaqa savolni berishni o'zi uyat bunaqa savol yaxshi emas bu biz aytamizki alloh tabaraku va taolo har makondadir har joydadir afsuski hozirgi kunda o'zini ahli sunna val jamoadanman deb davo qiladigan kimsalarning ba'zilarida ushbu xislatlar umuman topilmaydi haqiqatda to'g'ri mana shu yuqorida aytilayotgan narsalarga e'tibor bermaydi birinchidan birovni kofirga birovni unga bunga chiqarib o'tiribdi falonchi kofir ey sen birovni musulmon qilib beradigan kofir qilib beradigan tashkilotmi sen shunga mas'ulmisan kimni kofirligi kimni mo'minligi bu bir ikkinchidan kofir bo'lganda mo'min bo'lganda senga nima diningga shuni foydasi bormi uchinchidan bu gap bilan odam xatarga o'zini qo'yadi jiddiy xatarga qo'yadi birovni kofir deyish e xudo asrasin birodarlar bir musulmonni kofir degan kimsa kofir degan kimsani og'zidan chiqqan kufr so'zi falonchi kofir dedi shu so'zi osmonga chiqar yerga tushar o'sha odam o'shandoq bo'lmasa o'ziga tegar degan mazmunda hadis kelgan o'sha aytgan odaming o'shandoq bo'lsa agar bo'ldi unda ham savob topmaysan sen kopir deganing uchun lekin unaqa bo'lmasa o'zi kopir bo'lib qolar ekan undan olloh asrasin demak hozirgi kunda ham katta jamoat e'tiqodi e'tiqodida imom mansur al moturudiy imom ashariy mazhablari hamda fixda to'rtta mo'tabar hanafiy molikiy shofiiy va hanbariy mazhablarga ergashganlardir birodarlar mana shu ahli sunna va jamoani to'rtta mazhabi bor imomi abom rahmatullohi alayhi imomi shofiiy rahmatulloh alayhi imomi molik rahmatulloh alayhi imomi ahmad bin hambal rahmatullohu alayhi mana shu to'rtta mazhabda yurgan mo'minlar musulmonlar birodardurlar mana shular hurmatdadirlar mana shular e'tibordadirlar yana shunaqa gaplar chiqibdi xalq o'rtasida palonchi shofiy tugunchi shofiy e, og'zingga qarab gapir shofiy shofiy sani ukangmi okay shofiy sani ukangmi okay imomi shofiiy rahmatulloh alayhi haqilarda gap ketyapti bu odam misrda ko'milgan shunaqa gaplar bor insoniyatni o'rtasida dunyo dunyo bo'lib imomi shofiiydek farosatni ko'rmagan degan katta olimlar hazrati imomi shofiiy rahmatulloh alayhini davrlarida qilgan ishlari hozirgi kunlarda ham doston bu shofi Şa birodarlar unaqa gaplarni gapirmaylik ulug'larga til tekizish yaxshi emas ulug'lar bu mazhab egalari imomi shofiiy imomi ahmad bin hambal imom bular o'zi muhaddis zotlar bular hadisni chuqur bilgan odamlar buyuk olimlar buyuk allomalar bu yo'lda yurganlar ahli sunnat val jamoa ekanlar u tomonga so'zni aylantirmas ekanmiz muhtaram azizlar inshaalloh bu suhbatlar hali davom etadi o'zi <laughs> asosan insoniyat mo'min musulmon shu juma kuni alhamdulillah jumoni poylab hammamiz kelib shu jumada maizalarni asosiy mohiyati ham shunda insoniyatni mo'min musulmonni aqoidini fikrini insoniyatni niyatini to'g'rirlab turish isloh qilib turish mana shuni eshitish kerak kelib mana shuni tinglash kerak mana shunga intilish kerak allohi taborak va taolo shu yo'llardan qo'ymasin ilm yo'lidan borishimizni nasib etsin ahli sunna va jamoani yo'lidan o'sha savodil avom deb payg'ambarimiz maqtagan yo'llardan barchamizga nasib etsin hamma xavfu rajoda kishi behbud emas mashrab kim yomonlig'i yaxshilig'in tongla borib xudodan so'r hazrati mashrab aytadilarki san o'tirib olib birovni yaxshiga yomonga chiqarmagin hammani olloh taborku va taolodan umidi bor hammani alloh taborku va taolodan xavfu xatari bor endi kimni yaxshi yomonligini qiyomatda ollohdan so'raysan deganlari ekan shuning uchun muhtaram azizlar o'zimiz o'qiymiz o'zimiz intilamiz o'zimiz o'rganamiz birovga biz baho bermaymiz olloh taborakva taolo <laughs> barchamizni rohi rostga boshlasin